Adis telefon qilyaptilar, ko'rishib gaplashar ekan, tez keyin. Bo'la qolsangizchi. Sabr qilib turgin endi birpas. Bo'ldi. Ha, o'g'lim. Qalay? Yaxshimisan? Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Ha, ovqatlanishga keldingmi? Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Ha. Ha, mana ishdan keldim. Siz ham ishdan keldingizmi? Ha, mana keliningiz kelishimga oshlar tayyorlab, chiroyli qilib qo'yibdi. Mana ovqatlanishga tayyorgarlik ko'rib turibman. Hozir ishdan keldim. Ha. Xo'p, mayli. Yoqimli ishtaha. Tinch bo'lgin. Kelinimga salom ayt. Ha. Mayli, ada gaplashamiz. Bo'pti, sog' bo'ling. Xo'p, ishlarim bor edi. Xo'p. Yeching, qiling anoni. Hamma ishlarim so'q. Voy voy, bo'ldimi? Отчет berib bo'ldingizmi? Ishingizni qiling, давай.